Haftaning asosiy voqeasi butun dunyo e'tiborini O'zbekistonga qaratgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi yuqori darajali Toshkent konferensiyasi bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan o'tkazilgan mazkur anjuman bir qator davlatlar yetakchilari, ko'plab mamlakatlarning hukumat vakillari, tashqi ishlar vazirlari, nufuzli va yirik xalqaro ekspertlardan iborat yuzlab ishtirokchilarni bir davrada jamladi. Forum so'zsiz ikki mintaqa o'rtasidagi o'zaro manfaatli strategik aloqalar modelini har tomonlama muhokama qilish uchun muhim siyosiy maydonga aylandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida jahon hamjamiyati e'tiborini yana bir bor ishga solinmagan imkoniyat va salohiyatga qaratdi. Sohalar bo'yicha aniq tashabbuslar bilan butun mintaqani o'zaro manfaatli rivojlantirishga doir ustuvor yo'nalishlarni ko'rsatib o'tdi. Yalpi majlis sho'ba yig'ilishlari ikki va ko'p tomonlama uchrashuvlar bilan davom etdi. Uning yakunlari bo'yicha tomonlar iqtisodiyot, transport va logistika, investitsiyalar, energetika, texnologik innovatsiyalar va madaniy-gumanitar aloqalar bo'yicha hamkorlikni yo'lga qo'yishni davom ettirish zarurati borasida yakdil fikrga keldilar. Forum mintaqa davlatlariga tinchlik taraqqiyoti istiqboliga yelkama-yelka yangidan nigoh tashlash imkonini berdi. I think it was clear in the meeting this morning. Konferensiyadan ko'rishimiz mumkinki, mintaqa davlatlari yetakchilari, delegatsiyalari rahbarlari Afg'oniston bilan bog'liq masalaga jiddiy qarayapti. Endi esa unga qanday qilib yordam ko'rsatish mumkinligi to'g'risida samarali reja tuzish kerak. Menimcha, O'zbekiston prezidenti tashabbusi bilan tashkil etilgan mazkur konferensiya tomonlarni birlashtirib muzokaralar uchun qulay imkoniyat yaratdi. Afg'oniston va mintaqa hayotiga oid mavjud muammo va tahdidlarni ochiq oshkora hal etish uchun konferensiya qulay platforma bo'ldi deb ayta olaman. Afg'oniston prezidentining nutqidan aniq bo'ldiki, qo'shni davlatlar yelkama-yelka turib, mamlakat bilan bog'liq mavjud tahdidlarni imkoniyatga aylantira olishadi. Albatta, muhokamalar markazida Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlik masalasi va bu jarayonda Afg'oniston juda muhim o'rin egallaydi. Mintaqada gidroenergetika va transport loyihalarini amalga oshirish orqali o'ylaymanki, o'lka hayotiga yangi umid bag'ishlashi mumkin. Afg'oniston, O'zbekiston va Pokiston o'rtasidagi Trans-Afg'on temir yo'l loyihasi shuningdek ko'pgina o'rinlarni yaratadi. Bu o'z navbatida Afg'oniston rivoji uchun o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Muhim jihati shundan iboratki, biz Afg'oniston bilan bog'liq masalani muammo sifatida emas, balki yangi imkoniyatlar eshigini ochuvchi o'lka sifatida qarayapmiz. Not as a problem area, but as a link between Central Asia and South Asia. This conference itself is very timely because really anjuman ayni vaqtida o'tkaziladi. Bilasizmi nega? Sababi mazkur tashabbus butun mintaqa rahbarlarini bir makonda to'plab, hamjihatlikda faoliyat yurita boshlashlari uchun katta turtki bermoqda. Afg'oniston va mintaqa hayotiga oid mavjud muammo va tahdidlarni ochiq-oshkora hal etish uchun konferensiya qulay platforma bo'ldi deb ayta olaman. Agar mustahkam hamkorlik yo'lga qo'yilsa, bu nafaqat O'zbekiston, balki butun mintaqa hayotiga ijobiy ta'sir o'tkazadi. Konferensiyadan ko'rishimiz mumkinki, tomonlar o'z xohishlari va g'oyalari orqali yuksak salohiyatli dasturlarni amalga oshirish istagini bildirmoqdalar. Menimcha, hozir aynan shu masalalar ustida bosh qotirish fursati keldi. O'zbekiston shubhasiz C5+1 muzokaralarda yetakchi o'rinni egallaydi va yurtingiz ko'plab ijobiy o'zgarishlar jarayonida turibdi. This is a very beginning of many more good things to come. Well, this is a great and timely initiative. Bu konferensiyaga kelishimiz biz uchun juda ham foydali bo'ldi deb o'ylayman. Chunki yetkazib berish tizimini mukammallashtirish uchun xaridorlarni o'rganish muhim hisoblanadi. Mamlakatlararo aloqalarni kuchaytirish, barqaror iqtisodiyot tamoyillari va hamkorlik tashabbuslari mintaqaviy munosabatlarni yaxshilashga xizmat qiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusidan g'oyat mamnunmiz. O'zbekiston Markaziy Osiyoning strategik jihatdan juda muhim hududida joylashgan. U Janubiy Osiyoga o'ziga xos darvoza bo'lib xizmat qiladi. Iqtisodiy rivojlanish, chegaralardagi barqaror tinchlik O'zbekistonda xalqaro aloqalar turg'un va yaxshi ekanligidan dalolat beradi. Zero, Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari orasidagi tinchlik hamda hamkorlik eng ustuvor maqsadlardan sanaladi. Bunday barqarorlik mamlakatning gullab-yashnashi va taraqqiy etishiga zamin yaratadi. Konferensiyaning maqsadi shunday barqarorlikka olib keluvchi omillarni tatbiq etishdan iboratdir. Chunki mintaqadagi tinchlik davlatlar o'rtasidagi iqtisodiy, ilm-fan
ва маданий хамкорлик билан боғлиқ бўлиб қолаверади. Биз ҳам ички ва ташқи ҳамкорликни доим қўллаб-қувватлаймиз. To make sure that we can improve custom procedures. Economic reforms that have been successfully developed and implemented by your president and your government. O'zbekiston amalga oshirayotgan iqtisodiy transformatsiya jarayonlari Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari uchun yorqin namuna bo'la oladi. Agar konferensiyadan hosil bo'lgan natijalarni ro'yobga chiqarsak, mintaqa aholisi o'rtasida savdo, gumanitar hamda o'zaro bog'liqlik aloqalari mustahkamlanadi. Afg'oniston masalasiga keladigan bo'lsak, Markaziy va Janubiy Osiyo rahbarlari hamjihatlikda faoliyat yuritishga tayyor. O'zbekiston prezidenti ham ta'kidlab o'tdi. Ammo hali ko'p ishlar amalga oshirilishi kerak. O'z navbatida Pokiston bu masalaga mas'uliyat sifatida qarayotgani vaziyat o'zgarishiga katta dalda beryapti. O'zbekiston prezidentining nutqi davomida ko'plab muhim tashabbuslarni eshitdim. Aytishim mumkinki, mintaqa hayoti ijobiy tomonga o'zgaradi degan ishonch bilan AQShga yo'l olaman. And I'm leaving encouraged. Toshkentda o'tgan xalqaro konferensiya yer yuzining qariyb 2 milliarddan ko'proq aholisi istiqomat qilayotgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalari tarixidagi birinchi hamda samarali muzokaralar bo'ldi deb aytishimizga asos bor. Bu nufuzli anjuman bashariyat taraqqiyoti uchun o'ta muhim bo'lgan masalalarga yechim topish, rishtalarni mustahkamlash va istiqbolda davlatimiz rahbarining ta'biri bilan aytsak, Buyuk Ipak yo'li chorrahasida joylashgan mazkur hududlardagi xalqlar va sivilizatsiyalar o'rtasida faol muloqotga xizmat qildi. Ta'bir joiz bo'lsa, bugun dunyo turli tahdidlar va shuning barobarida yangi global geosiyosiy o'zgarishlar davriga qadam qo'ygan bir davrda Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro aloqalari qayta tiklash uchun qo'yilgan qadam ham deb aytish mumkin. Bu yerda eng ko'tarilgan masalalardan bittasi Afg'onistondagi vaziyat masalasi. Bilamiz, O'zbekiston Afg'onistondagi tinchlik bo'lishining tarafdori. Nizolarni siyosiy va muzokaralar yo'li bilan hal etish davlatimiz rahbarining asosiy e'tiborida. Masalan, u kishining tashabbusi bilan 2018 yilda Toshkentda katta anjuman bo'lib o'tgan edi. O'shanda u kishi shunday g'oyani ilgari surgan edi. Afg'on xalqi o'z taqdirini o'zi mustaqil hal qilishga haqlidir. Tushunyapsizmi? Demak, afg'on xalqini ichki nizosini o'zlarining ixtiyori bilan hal qilish bu juda kunning muhim masalasi. Aralashuvsiz ularga faqat yordam bergan holda, masalan, mana biz infrastrukturada yordam beryapmiz, iqtisod tomonidan hamma tomonlama qo'llab-quvvatlagan holda bu yerda tinchlikni ta'minlash bizni prezidentimizning bosh g'oyasiga aylangan. Bunda katta ma'no bor. Demak, qo'shning tinch, sen tinch. Biz mana shunday bir hamjihatlikka bugun butun bir dunyoni jalb etdik, butun bir olamni mana shunday bir taraqqiyparvarlikka chorladik desak, mana shu prezidentimiz tashabbusi bilan o'tgan anjumanda mubolag'a bo'lmaydi. Va bu anjuman hammada juda katta taassurot qoldirdi. Buni barcha siyosiy ekspertlar, mehmonlar e'tirof etyapti. Bu bejizga emas. O'zbekiston do'stlik, hamkorlik xalqaro miqyosdagi juda bir katta insoniyatni, bashariyatni taraqqiyotga chorlagan markaz bo'lib qoldi. Avvalo O'zbekistonga ko'plab mamlakatlarni o'sha tashqi ishlar vazirlari delegatsiyalarining tashrif buyurishi va O'zbekistonda aynan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalarini o'zaro bir-biri bilan bog'laydigan o'sha keyingi imkoniyatlarni hal qilib beradigan yagona bir platformaning yaratilganligi bir tarixiy ahamiyatga ega. Bu ikki mintaqa o'rtasidagi o'zaro bir-birini anglash tizimi davri boshlanganidan darak beradi. Ayrim bir jihatlarga to'xtalib o'tmoqchiman. Davlatimiz rahbari tomonidan konferensiyada 10 ta alohida bir muhim strategik ahamiyatga ega bo'lgan tashabbuslarni ilgari surdilar. Shuni birinchisi mana, demak, savdo iqtisodiy investitsiyani rivojlantirish masalasi. Bu nima beradi ertaga? Demak, bu mintaqa o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni kuchaytirish. Davlatimiz rahbarining aynan mazkur tashabbusi va mazkur tashabbusni amalga oshiradigan alohida yo'nalishni belgilab berdigan ikkinchi tashabbusi, demak, bu mintaqalar o'rtasidagi o'zaro aloqalarni transport logistika koridorini ushlab keltirish masalasidagi fikrlari bu xalqaro hamjamiyatni ham qiziqtirdi va qo'llab-quvvatlashiga ham olib keldi. Bu boradagi fikrda, demak, trans-afg'on temir yo'li qurilishini haqida gapirib o'tishimiz mumkin. Va alohida bir jihatga to'xtalib o'tmoqchimanki, demak, bugun mazkur temir yo'lini qurilishi kuni kecha davlatimiz rahbari tomonidan ham alohida urg'u berildiki, demak, shu paytgacha ikki mintaqa o'rtasidagi tarixiy mavjud bo'lgan Buyuk Ipak yo'lini bir yangi zamonaviy bir bosqichi sifatida vujudga kelishi va ayni bir paytda, demak, yuklarni eksport va import masalasidagi o'zaro, demak, yuklarni o'z vaqtida yetkazilishga nihoyatda sezilarli darajada vaqtni qisqartirishga olib keladi. Trans-afg'on temir yo'li ayni bir paytda mazkur Afg'onistonda yuz berayotgan bugungi kundagi o'sha notinchliklarni ijtimoiy, iqtisodiy nuqtai nazardan yechimi sifatida kirib kelyapti bu maydonga. Umuman olganda
mazkur ikki kunlik forum, konferensiya bu keng hamjamiyatda, xalqaro hamjamiyatda siyosatchilarni butun bir diqqat e'tiborida bo'ldi. O'z navbatida bu mintaqada istiqomat qiluvchi xalqlar, bu davlatlarni o'zaro bir-biri bilan bo'ladigan muloqot maydonidagi eng muhim va nozik bo'lgan ishonch muhitini mustahkamlanishiga xizmat qildi. O'zbekiston prezidenti o'z nutqida Pokiston Janubiy Osiyodagi muhim davlatlardan biri ekanligini, Pokiston bilan birodarlik munosabatlari umumiy tarix, madaniy va diniy asoslar asosida mustahkamlanganini qayd etdi. Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan xalqaro konferensiya Markaziy va Janubiy Osiyo xalqlari uchun muhim voqelik sanaladi. Boisi, ularning kelajagi bir-biri bilan uzviy bog'liqdir. Mazkur yo'nalish bo'yicha hamkorlik ikki mintaqa aholisini 3-chi qayta tiklanish, taraqqiyot va farovonlik davri sari yetaklaydi. Mintaqaviy hamkorlik va bog'liqlikka bag'ishlangan konferensiya Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlariga bir-biri bilan hamkorlik qilishdan qanday foyda ko'rishlarini muhokama qilishlari uchun qulay platforma bo'ldi. Shubhasiz, bu borada O'zbekiston prezidentining roli juda muhimdir. U mintaqadagi barcha mamlakatlarning umumiy manfaati uchun hamkorlik qilishga tayyor. Shu nuqtai nazardan bu kabi anjumanga o'xshash dasturlar ko'plab bo'lishi lozim. Shundagina mintaqaviy bog'liqlikning ahamiyati yana aniqroq tushunila boshlanadi. Agar Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari birlashsa, ko'plab ishlarni bajarishga qodir. Mintaqadagi aholining iqtisodiy muammolarini hal qilish mumkin. Bu bilan mintaqa nafaqat taraqqiyot yo'liga qadam qo'yadi, balki tinchlik va osoyishtalikning beshigiga ham aylanadi. Die heute morgen stattfindende Konferenz zur regionaler Konnektivität. Markaziy va Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqlik, tahdid va imkoniyatlar mavzuidagi xalqaro konferensiya nafaqat ikki mintaqa davlatlari uchun, balki dunyoning boshqa qismidagi mamlakatlar uchun ham o'zaro hamkorlik va aloqalarni yanada kengaytirishga xizmat qildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan xalqaro konferensiya doirasida Markaziy Osiyo uchun muhim bo'lgan ko'plab muhim mavzular muhokama qilindi. Xususan savdo-sanoat, transport, kommunikatsiya madaniy gumanitar aloqalar borasida ko'plab muzokaralar o'tkazildi. Albatta, Afg'onistonda tinchlikni ta'minlash ham muhokamalar markazida bo'ldi. Yevropa ittifoqi bilan o'zaro bog'liqlik Markaziy Osiyo strategiyasining asosiy omillaridan biri. Iqlim o'zgarishi, migratsiya, qo'shimcha qiymat yaratish uchun zarur sharoitlar yaratish, yangi ish o'rinlarini tashkil etish, xavfsizlik kabi global masalalarga yechim topishda Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalari bir-biri uchun juda muhim. O'z navbatida integratsiya jarayonlarida ikki mintaqa o'rtasidagi savdo-sotiq Markaziy Osiyo davlatlari katta foyda ko'radi. Boisi, Markaziy Osiyo davlatlarining umumiy tashqi savdosining taxminan 10%igina Janubiy Osiyo hissasiga to'g'ri keladi. Bu juda kichik ko'rsatkich. Shu sabab O'zbekiston prezidentining tashabbusi bu borada muhim ahamiyat kasb etadi.